Hammaga salom. Mening ismim Azimbek. Bugungi videoda biz Samsung kompaniyasi tomonidan mart oyining boshida chiqarilgan yangi Galaxy A55 telefoni haqida gaplashamiz va uni A54 bilan solishtirib ko'ramiz. Telefonning dizayni haqida gapiradigan bo'lsak, bir qarashda u avvalgi modeldan katta farq qilmaydi. Ikkala telefonning ham ramkalari to'rtburchak shaklda ishlangan, orqasi esa oynadan qilingan. G'ilofsiz ishlatsangiz, bir pasta barmoq izlari qoladi. Biroq shu vaqtda telefonlar o'rtasidagi birinchi farq ko'zga tashlanadi. A55 ning ramkalari metaldan qilingan. A54 da esa bu plastik edi. Bundan tashqari, yangi modelning yon tomoni to'rtburchak shaklda ishlanganini ko'rish mumkin. Bu telefonni A54 bilan bemalol farqlash imkonini beradi. Chunki avvalgi modelning yon tomoni dumaloq shaklda ishlangan. Kameraning ko'rinishida ham o'zgarish yo'q. Telefonning oldi tomonida ham ko'zga tashlanishi mumkin bo'lgan katta yangilanishlar bo'lmagan. Shunchaki A55 ning o'lchami avvalgi modelga qaraganda kattalashgan. Telefonlar suv va changdan bir xil darajada IP67 standarti bo'yicha himoyalangan. Samsung A55 ni 4 xil rangda xarid qilish mumkin. Bular Lime-in, Lilac, Ice Blue va Navy. Biz uni Lilac ranglisini test qildik va boshqa odamlardan rang uchun alohida ijobiy fikrlar eshitdik. Shuningdek, qolgan 3 ta rangini ham ko'rishingiz mumkin va Samsung bu model uchun ajoyib ranglarni tanlaganini e'tirof etish kerak. Display haqida gapiradigan bo'lsak, uning o'lchami 6.6 dyumni tashkil qiladi. Bu A54 da 6.4 dyum edi. Displeyni himoyalash uchun Corning Gorilla Glass Victus Plus tizimi o'rnatilgan bo'lib, bu ham avvalgi modelga qaraganda yaxshilangan. A55 ikkita SIM karta qo'yish imkoniyatidan tashqari eSIM'ni ham qo'llab-quvvatlaydi. Telefonlarning ikkalasiga ham bir xil batareya quvvatiga ega. A55 ga ham, A54 ga ham 5000 amperlik batareya o'rnatilgan. To'liq zaryadlash uchun 1 soatdan sal oshiq vaqt ketadi. Telefonlar simsiz, ya'ni bezprovodnoy zaryadka olmaydi. Maksimal yorqinlik 1000 nitgacha ko'tarilishi mumkin. A54 bilan solishtirganda bu jabhada ham o'zgarish bo'lmagan. Bu telefondan quyosh nuri tushib turganda ham foydalanish qulay ekanini aytib o'tish kerak. Eng asosiy narsaga, telefonning narxiga kelsak, video suratga olinayotgan vaqtda O'zbekistonda telefon taxminan 340 dollarni, ya'ni 4 million 300 so'mni tashkil qiladi. Solishtirish uchun hozirda yangi A54 telefoni 300 dollar bo'lib, so'mda 3 million 700 mingga aylanadi. Biz ikkala telefonning kameralarini test qilib ko'rdik va video davomida buni natijasini guvohi bo'lishingiz mumkin. Bu Galaxy A55 telefonining old kamerasi sinovi. Bu hozir biz full HD 60 FPS da olyapmiz. Stabilizatsiya yoniq emas, bunaqa funksiya ham yo'q, shunchaki bu o'zi mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Bu Galaxy A55 telefonining old kamerasi sinovi va u mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Bu full HD 60 FPS kenglikda va siz o'zingiz mana shu tasvirga baho bering. Birato'la ovozga baho bersangiz ham bo'ladi. U mana shunday ko'rinishda bo'ladi taxminan. Tushunaman, hozirgi ko'rayotgan videoingiz juda qiziq edi. Men paydo bo'lishim juda noo'rin bo'lishi mumkin, lekin juda ham qiziqarli ma'lumot bor menda. Endilikda afishon.uz sayti orqali siz kinoga chiptalarni onlayn xarid qilishingiz mumkin. Saytimiz orqali esa barcha O'zbekistondagi kinoteatrlarning seanslar jadvalini topasiz. Va albatta Magic Cinema, Yulduz Cinema va Compass Cinema kinoteatrlariga chiptalarni onlayn xarid qilishingiz mumkin. Demak, bo'ldi, men ketdim, siz esa videoni ko'rishda davom eting. Xulosa qiladigan bo'lsak, A55 da avvalgi modelga qaraganda juda katta o'zgarishlar yo'q. Men hozirda A54 telefonini egasi sifatida uni A55 ga almashtirmagan bo'lardim. Lekin bu telefonni test qilish jarayonida ijobiy fikrlar uyg'ondi. Agar oldimda taxminan 350 dollarga A55 telefonini yoki 300 dollarga A54 telefonini sotib olish varianti bo'lganda, men albatta yangi modelni sotib olgan bo'lardim. Agar siz Samsung muxlisi bo'lsangiz va A liniyasidagi telefonlarga qiziqsangiz, telefonlar narxi o'rtasidagi farqning kichikligi tufayli 2024-yilda A55 ni sotib olish maqsadga muvofiq bo'ladi. Agar bu video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, unga like bosing. O'z fikrlaringizni bildiring va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Shuningdek, telefon olish niyatida bo'lgan do'stlaringizga ushbu videoni yuboring. Keyingi videolarda ko'rishguncha.